Barcha etiklar 350 ming emas, 99 ming. Barcha sumkalar Xitoyniki, narxi 299 ming emas, atiga 99 ming so'm hammasi. 250 mingdan emas, nimchalarimiz ham hammasi 99 mingdan. Mana bunaqangi трендовый, брендовый ko'ylaklarimiz hammasi 99 ming. Kurtkalarimiz mana hammasi 99 ming. Bolajonlarga kiyim kechaklar, kattalarga kiyim kechaklar. Xullas, do'konimizdagi любой tovar 99 mingdan. 7, 8, 9 kunlari do'konimiz ochilishi munosabati bilan do'konimizdagi любой tovar 99 mingdan. Ulgurib qolamiz. Videoga like bosinglar, Dunyo Shop sahifasiga obuna bo'lib, ham onlayn, ham offlayn qo'linglarga nima tovar kirsa, 99 mingdan xarid qilib olinglar. 88lik 966 33 admin raqam biladi. Ha, aytgancha etish esimdan chiqibdi. Erkaklar oyoq kiyimlari ham bor. Hammasi 99 mingdan, mexli, mexsiz. Ulgurib qolamiz.